Senda nechta? Ikkitami? Uchtami? Menda bitta. O'sha kuni shtraf qilganman, o'shani to'lashim kerak. Yo'q, e. Ha. E, yashil bo'ldi, yur, bo'ldi. Oldimdan yursinmi? Aka, yuraylik. Bossangchi. Jon aka, yuraylik. Hozir qisishni o'rgatib qo'yaman. Nima akaga men? Men tanimaydi shekilli. Aka, Wi-Fi pul tugadimi? Qarasasiz, ishlamay qolyapti orada. Qisib tur desin menga. Yashil oldi. Orqada 73 ta mashina bor. Yuraylik, ishimiz zaril biz ham, aka. Xohlasam uxlayman ukam shu yerda. Tushundingmi? Kerak bo'lsa uchib o't. Uchib o't. Men bilan o'ynashma. Do'killatib qo'yaman. Buni qop-qora mashinangni qoramini chiqarib, maydalab, sindirib, chachib yuboraman. Tushundingmi? Men bilan o'ynashma. Qizil pasportim ham bor. Sindir degin. Yashil desa qaltiraydigan qilib qo'yaman. Sindir degin. Sindir. Bekor aytding o'sha gapni. Jinnimi bu? Sindirib yuboraman dedim, erkak kishida luz bitta bo'ladi. Nima qilyapsan? Mana sindirdim. Yashilda yurasanmi endi? Yashilda yurasanmi? Senga bu ham kam. Men sindirishda davom etaman. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Bu menimki, yap yangi. Sindirma. Yashil yurmaydiganlarni diqqatiga. Sindirma. Yashil yurasanmi? Hali onlayn. Tushma, tushma, tushundingmi? Hozir o'rama, ichkariga kirib ketasan, tushma. Yo'qol ket. Tushma, yo'qol ket. Barisiga o'tib olaman, yo'qol yur. Yur. Yur dedim.